Bugun Ra'noxon birinchi marta uchastkaga kelishlari hali hech kim bilmaydi. Hozir uydagilar reaksiyasini ko'ramiz. Atom shu yotibdi. Mana. 1 2 3 Shakasina! Na, Farida. Siz qanaqasiz videoda beda qanaqasiz? Ismlari. Voy xudo. Voy xudo. Sekin bolalar. Ochilmadan jijiyor jiji. Payasini yozilalar jijiyor jiji. Yaxshi keldingmi? Voy, kulibsiz. Kel. Rahmat keladigan. Rizqi butun farzand bo'lsin. Amin. Amin. Qiz bo'lsin. Jon. Asal qiz. Ettigi kutgandik siz astoydil. Endi qizilgilamli bayroq. Aka. Chidamadik. Dilnoza opam, Ezoza, shogirdimiz kelib, tabriklab ketishdi. Endi ochib ko'ramiz, qizlar. Qani ochinglar. Vay! Chichiroyli, rahmat. Ana. Ochizonasi, kepochka ekan. Yod eng kerakli o'yinchoq. Hozir, hozir bola. Hozir, mana mam tizakolochka. Sochchalari ko'pkina, Ra'noxonni. Birga opalar bilan taqishadi. Mamitda taqimcha ekan achkisi bilan. Qani olinglar mana. Bo'lmaydi. Sizgami bu? I, bu qiz bolalarniki. Bunga balocha. Rahmat, Dali. Bu qurbonlarku? Ana qaytardi. Mana. Yo'da ko'pkini kiyimchalar ekan. Qani birin-ketin ko'ramiz. Yo'da bu ekan. Voy, shirinligini. Voy shassal ekan. Yo'da. Yana bitta bo'yichka. Boshchi zo'r ekan. Eng kerakligi bo'ji. Ha, xo'p, bo'lam hozir ochib beraman. Ko'rmalaylik. Yo'da mana eng katta bo'ji ichidan kiydiradigan. Yo'da bo'lsa, prinsessaga ko'ynichi. Assalligini. Manimcha bu 9 oylikdan 1 yoshdan kiysa kerak. Va eng kerakligi nosochiklar. Va bu yerda pelyonka. I mamta dvoyichka ekan. Maychka i trusik. Rahmat, rahmat deylar. I bucha ko'rsatvatsiz. Rahmat. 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 Sog' bo'linglar.